Так, a unda Xanko'lina. Ishi здания lar novlikni menimcha bildingiz. Biza Vodnik turma yonidamiz. 4 этаж дом ni 4-этаж ida bir xonali hamyonbop kvartira taklif etjakman. Narxi 199 million so'm pul. Bir xona, lekin ikki xona aytilgan, аккуратный. Qarang, проходной eshik, girish. Keyin bu yerda garderob bor-ku, garderob bor, oshxonani ko'chirib qo'yganlar. Типа аккуратный tip. Gaz plitasi, кухня lari bor. Bu yoqda санузел. Санузел dan hamma sharoiti yetarli. Aristongacha bor. Va bu yoqda desangiz oshxona bo'lar edi. Bu yerdan bir xona tikib qo'ydilar. Котёл bor. Tayyor. Narxi 199 million so'm pul, o'zbek pulida. Bu yerda g'oli palaslar ketadi, konditsioner qoladi, холодильник yetadi, televizor ketadi va shkaf kelsangiz qolaveradi. Egasini telefon nomerini qoldiraman, bemalol bog'lanib xarid qilsangiz bo'laveradi. Muborak bo'lsin. Bir xonali kvartira qidirib yurganlar buni отправить etib qo'ying.